Vaqtimda sen bilan birga bo'lamidim. Endi bo'lsimi seni cho'qim ap ketma deb yo'ldishining tushiga kirib gallarini bo'g'ib, bu qizning ko'ziga ko'rinib qo'rqitib degandek bu ishkaylarni shunchalik avar qilibdi. Kechqurun xayrli bo'lsin to'rdoshlar. Oldingi qitimliq hikoyamizda Almira degan qizning kichik vaqtida ko'ziga ko'ringan, beshidan o'tgan har xil g'alati sezguzashtlarni so'zlagan to'q. Bugungi hikoyamizda yo'ldishining beshidan o'tgan g'alati ishlarini so'zlaymiz. Almira'mı yo'ldishimi har ishkilisi harbiy hisobdan chekingan harbiylarga bu yo'ldishining yeshi Almiradan biza cho'ngroqga qozoq millatidanka ham harbiylik tuturgan vaqtimi Almiradan xeyli uzunka. Bu ikkisi shu harbiylik tuturgan mezgilda tunishib qolgan o'xshaydi. Shuning bilan 2018-yil harbiylikdan chekingandan keyin Almira o'zining yurti ko'rliq qaytib ketdi, yo'ldishi bo'lsa yurti g'uljiq qaytib ketibdi. Yo'ldishining uyida nurg'un otlar bor. Masalan, oq, seriq, qizil degandek har xil har yangi otlar bor. Uyga qaytib berib bir kun dam elvatgandan keyin ikkinchi kundan boshlab amdi dadasiga yordamlashib, shu eg'ildagi otlarni sug'urib, yem berib degandek ishlarni qilish beray deb eg'ilga kirsa, qop-qor bir ot paydo bo'lib qolgan ekanda, bu ot amdi yo'ldishiga shunchalik bir g'alati ta'sir beribdi. Chunki u otning amdi qarashlari, masalan, ko'z ifodalari, chiroy ifodalari degandek odamga shunchalik o'xshaydi ekanda, amdi hayvonlarda bo'lmaydigan bir chiroy ifodalar borga bu otda. Shuning bilan yo'ldoshi, yejib bir g'alati otga ya bu deb o'ylab, uydagilardan "Ma ot qanday paydo bo'lib qoldi?" deb so'rsa, "Biz yangidan bozordan setib olgan to'q" debdi. Shu kuni tushdan keyin tarafda yo'ldoshi hamda do'sti bilan ko'rishga satqich ketibdi. Shuning bilan bu paranglashib, o'tirib degandek gaplari tugamay, shu kuni yarim kecha bo'lganda uyga qaytib kelibdi. Odatda bularmış otlarga yem-xashak, sularni berdigan vaqtlardan boshqa bu otning eg'ilini taqoplab qo'ydi ekan to'q. U kuni yarim kecha bilan quruq kirib qarsa, bu otning eg'ili ochiq turgan. Eg'ilning oldiga kelib, bu bolaning ko'zi yelmish eg'ilning ichiga tushib qopti. Shunda qarsa, butun otlar o'zining ishini qilib, ba'zilari yem-xashak yeb, ba'zilari mushta bishini sangiltib turib degandek ashta holatga faqat birdan bir heliq qora otlar amdi bu bolaning o'ziga qarayotganligini sezgandek beshini munda ko'tirib bu bola qarab amdi chiroy ifodalari shunchalik bir g'alati ekanda, xuddi bir odamning ruhi bu qora otning ichiga kirib olgandek bu bolaga qarab mush ko'zining ichiga tikilib qarab turib shunchalik bir g'alati qo'rqinchli bir kulimsirabdi. Buningdan amdi ma bolaning tini shurkinib ketibdi-da, ma ot nimda qaraydiganda odamga deb ishini darhol taqib etib bilan uyga kirib yetib qopdi. Shu kuni kechda tushida qizil kiyim kiygan, sochlari uzun, yerga so'rilib turadigan, chiroyi qora otning yuzi, shu quliqimi otning quliqi, boshqa yerlari normal odamga o'xshaydigan, put-qo'llari uzun bir qiz yijoyg'inicha oppoq bilaklarini so'zib, bu bolaga qarab, bu yoqqa kel deb ishorat qilyotgandek. Bu bola shunchalik qo'rqib, midirlayolmay, talab degan shunchalik tezda bu tushdan uyg'onibdi. Endi bu kechini tuzuk uxlayolmay qo'rqinish ichida o'tkazibdi-da, atisi put-qo'llari shunchalik og'rib qopibdi. Atisi tushdan keyin dadasi bilan birlikda ot eg'ilga kirib, yana otlarga samon sep berayotqach, yana shu qora otning udliga kelgan vaqtda oqshom ko'rgan tushi esi kelib qilib, otga loppuda qarabdi. Shu vaqtda hiliqi otmo xuddi bu bolaning ichidagini bilib olgandek, beshini tuvan solgan holatda, shu o't yeyotgan holatda beshini ko'tarmay turib, bu bolaga hamda shunda singoyan qarabdi-da, bunda yontu bir xil. Oshunda singoyan bir yontu qarab turib, shunchalik bir g'alati yejibdi. Buningdan bu bola shunchalik bir g'alati bo'lib ketibdi. U kuni kech kirib, hamayla uxlab bo'lganda, bu bola endi uxlay deb karvatga chiqib yetib, ko'zi uyquga boray deganda, bir quliqining tuvida dadasining o'zini chaqirayotgan ovozi anglabdi. Dadam meni chaqirib yetibdi-da deb darhol o'rnidan turmoqchi bo'ldi ekan, lekin badani milrildamaydi ekan. U vaqtda ko'zni ochalaydi ekan, ko'zni ichib atrofga qarasa hech kim yo'q, atrof qop-qorong'uchilik. Shundan bilan bo'ldilar, uxlab veraychi deb yana yotdi ekan. Birdilla amdi bu ikki quliqida ikki xil ovoz anglashga boshlabdi. Masalan, ikki quliqiga ikki xil arji taqib olgandek, bir quliqida bir otning amdi kishnab pushuldab intayin jiddiy holatda u yoqdan bu yoqqa taraqshib mongan ovoz anglandi ekan. Yana bir quliqida bir ayolning amdi nurg'un gaplar anglandi ekanda, u nima deyotganligini bilgili bo'lmaydi ekan. Gaqi yetib birdam ichini yig'lab ketdi ekan. Yana birdam qoqoqlab kulib ketdi ekan. Bu ovozlardan qo'rqib o'rnidan turib ketmoqchi bo'lib, xeyli tirkishib yurib, bir barmoqini aron tasda midiriltibdi. Keyindan badanning boshqa yerlari asta-asta qo'yib bergandek bo'lib asli kelibdi.
Endi bu bola unda jin arvoh degandek narsalarga qat'iy ishonmaydi ekanda. Shunga bu ahvolni ota-onasiga demabdi, endi meni faqat qarib esib qoldi deb o'ylab yuribdi. Bu ahvolmi bir haftagacha davomlashibdi. Har kun kechda shunday qor bositga, qulqining tuyida har xil ovozlar anglandika degandek. Orliqda endi bu Almira bilan yo'ldoshi ikkisi u vaqtlarda endi odatdagi do'stlar ekandiq. Shu telefonlashib, paranglashib yurib, bu yo'ldashim shu Almiraning yurti ko'rlig'i kelib, ma'lum bir nohiyaning bir yeziga, bir dodiga ishga o'rlashibdi. Shundan bilan Almira bilan ikkilan doim ko'rishib, paranglashib yurib, gapi bir yerdan chiqib qopdi, to'y qilayli deb rasmiy yurib qopdi. Almiramo shu yo'ldoshi ishlayotgan yana atrofidan bir yerdan ish tepibdi. Anandan keyin mushu xizmat sababi bilan ishga chiqib ketibdi. Yo'ldoshi hamda Sumiy qo'ydan, ya'ni kanit komitetida xizmat qilgan. Bu jarayonda mushu kanitdagi bir qiz yo'ldoshiga qiziqib qopti. Masalan, har xil yig'in, faoliyat, o'yin degandek ishlarning hammasida heliq qiz cho'qimli bor ekanda, ham mushu butun faoliyat yoki butun yig'in jarayonida faqat mush qizning yo'ldoshiga qarab o'tirdi ekan. Endi bunda ahvol ostida, ya'ni bir odam har qanday bir shart-sharoit ostida faqat bizga qarab, mushta tikkilib qarab, mushu kulimsirab qarab o'tasa, yaxshi ko'rib qopti, degil bo'lmasa ham qiziqib qopti deb o'ylaymiz-ku. Bu ishlarni endi bu Almiraning yo'ldoshi his qilib qopti, lekin kar bo'lmay yuribdi. Har bir kanitlarda mushta kadrlarning nomerlarini jadvalga chiqarib, mushta eshiklarga chaplab qo'ydi-ku, ishinglar bo'lsa telefon qilinglar deb. Hiliq qizmi shu jadvaldagi telefon nomer orqali Almiraning yo'ldashini unidor qo'shibdi. Shundan bilan qarsa, hiliq qiz o'zini qo'shgan, qo'shaymi, qo'shmaymi deb o'ylab ikkilanib tursa, u vaqtda Almiramo ishkirdagi ishlarini tugatib qaytib kelibdi. Shundan bilan miyada menda bir qiz balbatdi. Mujtama g'alati qarab, g'alati gaplarni qilib yuradi. Bu qiz meni unidor qo'shibdi, qo'shaymi, qo'shmaymi? Agar qo'shib qolsang, o'zing qo'shib bir nima degina deb telefonni Almiraga beribdi. Shundan bilan Almira yo'ldoshining unidorini ichib, hiliq qizni unidorga qo'shishig'ila bu qarish tarafdan bir muncha ovozliq gaplar kelibdi. Bu gaplarning mazmuni: "Men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Siz har kuni tushimga kirsiz. Siz bo'lmasangiz men yashayolmayman" degandek mazmundagi gaplarga. Bu Almira davlat tilida "Yaxshimisiz? Biror so'raydigan ishingiz bo'lsa so'rang, har qanday savolingizga javob berma, lekin mening qiz do'stim bor" degan mazmunda javob qaytaribdim, xatchilab. Qarshi taraf bu xatni ko'midimi yoki davlat tilini tushunmamdi. Yana davomli ovozliq gap qilib, ko'ngil izhor qilavergandan keyin oxiri bu Almiramo ovozliq gap qilib, "Men falonchining qiz do'sti, biz ikkimiz to'y qilmoqchi, siz bunday desangiz bo'lmaydi" degandek gaplarni qilibdi. Shundan bilan hiliq qiz to'xtab qopti. Ondan bu ishga maslahatlashib, "Juvitamda qanday qilamiz? Voy bo'ldi, turaversin" deb u qizni juvatmabdi. Endi mushu kanitdagilarning hammasi biladi ekan. Hiliqi qizning endi kallasi tozbek normal emaskanda, bu gaplarni yo'ldoshima anglaganka, biladiga, ham Almiragim deb berganka, shunga bu qiz endi bek normal bo'lmaganki, maylila deb Almiraning chatig'i bo'lmay yuribdi. Orliqda yo'ldoshi xizmat sababi bilan komandirovkaga chiqibdi. Almira muhamra bo'lib bilib beribdi. Ikkisi bu komandirovkadan qaytib kelgan kuni bir faoliyat bo'layotganka daduyda. Shundan bilan bu ishga aylan faoliyat bo'layotgan zalga kirib, bir o'rinni tepib o'tiribdi. Shu vaqtda yo'ldoshi hiliq qizni ko'rib qilib, bu Almira ko'z tutibdi-da, hiliqi unidor qo'shiblam gaqib ketgan qizal shu deb. Qarsa, hiliqi qiz bola hech kimga qo'shilmay, mush atrofida hech kim yo'q, bir bo'longda o'z yolg'iz o'tirganka. Shundan bilan bu faoliyatlar qizib, yo'ldoshim men bu faoliyatda o'zim yolg'iz kishilik bir qozoqcha usul o'ynab berman deb o'tirg'i tushib usul o'ynabdi. Atrofdagilar ba'zilar chavoqchilab, mushu kulimsirab o'tiribdi, yana ba'zilar paranglashib, yana ba'zilari telefonlarini chiqarib shpinga tortib degandek o'tiribdi. Almira shu odamlarga mushto qarab o'tirib, ko'zi hiliqi g'alati qizga tushib qopdi-ka. U qiz degandan hayajonlanib, mushu o'rnidan turib chavoq deganni chelib, chiroy ifodalari, harakatlari shunchalik jiddiy, hayajon. Xuddi qo'yib bersa, hozirlam sahnaga chiqib, usul o'ynayotgan yo'ldashini quchoqlab oldigandek, shunda bir harakatlarni qilib ketpagan. Tova, maqzal nimda qilgandi deb o'ylab qopdi. Shuning bilan faoliyatlar tugab, ular uyga qaytish uchun sirtqa chiqqanda, yo'ldashi "Men hojatxonaga berib kelay, sen tutdi" deb mengibdi. Endi bu daduyning hojatxonasiga boradigan yo'l endi qop-qorong'ilamka. Oradan 2-3 minut o'tmayla, hiliq qizmi shu zaldan shunchalik kulib, hijarab, xushal-xuram holatda chiqibla, shu yo'ldashining keyindan mengibdi. Endi nima shu keta deb qarab o'tasa, yo'ldashi oldirab tenab hojatxonadan chiqib, mashinaga chiqib olib,
Tova acayip qo'rqinch qish bo'ldi. Shu hojatxonadan endi chiqay deb turishimga bu eshikdan bir bosh, shu ichiga qarab morlab turibdi-ekan. Buni qarsam yiliq qiz bolaning beshiga chiroyi degan shunchalik qo'rqinchli, baq qo'rqib ketdim. Acayip qo'rqitibdi meni. Debdi. Shuni bilan Almiram, "Ha, men boyatdan ko'rgandim, siz kaynozdan ketib boradi" degan gaplarni qilayotqash, shu ko'zi hojatxona tarafga tushib qopti-ekan. Endi u oburninki yo'l tarafga qaraydigan bir derisi bor ekan. Heliqi g'alit qiz bolam mush derizning oldida turib, mashina tarafga qarab, mushta qo'lni pullang'ishtib, xuddi xo'sh deyotgandek, ashta turganka. Buni faqat Almirali ko'ribdi. U jarayonda yo'ldoshi mashina o't oldirib qo'zg'ab minib bo'lganka, yo'ldosh ko'mabdi. Baribir to'y qilgan bo'lgan ekan, endi ikkimiz ikki uyni ijarab o'tag'andan deb bu ikkilan bir uyda turishga boshlabdi, xizmat o'rinlarimiz yaqin bo'lgan ekan. Oradan bir mezgil o'tgandan keyin yo'ldoshining og'insi bularning mashinasini so'rab, o'zining motosini bularga ishiltishga qoldirib qo'yib, bir yerga ketibdi. Shuning bilan u kuni kechda har ikkalasi ishdan tushib, say do'koniga kirib sayilib, ana keyin shovchi darvozaning oldiga kelganda, bu shovchi darvozasining oldida bir hojatxona bor ekan. Uning yanida hiliq axlat to'kadigan uy bor ekan, lajifang. Hiliq 4 tal to'shki bor bir axlat uylari bo'ldi-ku, ashtaq. Shu yerga kelganda yo'ldoshi men obuniga kirib chiqaysam shetibdir deb obuniga kirib ketibdi. Bu Almira yo'ldishini saqlab turib, heliqi axlatxona tarafga ko'z tushib qopti-da. Qarsa, heliqi g'alit qiz shu axlat uyining ichida, uchisida yeshil ranglik bir kiyim bor holatda bu Almiraga qarab shunda bir g'alit ijarab turganka. Buni ko'rib bu Almiraning badallari ham tikallashib ketibdi. O'zimi endi bilib bilmaylam qaytib turib qopti-da. Orliqda yo'ldosh chiqibdi. Almiraga bir mo'j gaplarni qilib ketibdi. Lekin hech qanday bir gap bu Almiraning quliga kirmabdi. Oxiri yo'ldoshi qo'ldan tortib turib, "Voy, nim bo'lding" deganda, ana lekin qarang, axlatxona ichida bir tug'anda qiladi deb keyin shunda o'rilib qarsa, bu axlatxona ichida hech kim yo'q. Shuningla Almira debdi, biz berib qarab boqayli. Heliq qiz axlatxona ichida turdi, qanday kirib olgandi deb. Yo'ldosh deydi-ekan, "Voy, menga saronlik qilmay, bu keshog'anda axlatxonaning endi nim bor, u yerga borsak bo'lmaydi, mang bo'ldi kirib ketamiz" deb. Ikki shunday qilib uyga kirib ketibdi. Shu kuni kechda bu Almira uxlayotsa, shu sop seriq bir qo'l shu titrab turib bu Almiraning kiyimlarini tortibdi-da. U ko'zini lappida ichib qarsa, shunda bir lag'ildab titrab turgan bir sop seriq qo'lga. U vaqtda yo'ldoshi bu Almiraga dumbisni qilib, yana bir tarafga qarab yetib uxlayotganka. Bu kimning qo'li amdi deb qo'rqib tursa, heliq qo'l yana o'shunda yiqillab kelib Almirani tutmoqchi bo'pti. Shu vaqtda Almira bu qo'lning beg'ishidan kappida tutib olib silkib yetibdi. Shuning bilan bu butun uyqulari ichilib bo'ldi, uxlamaychi deb karvatning girbikida o'tirib telefon o'ynashga boshlabdi. Işte jimjit telefonning ovozini ochmay telefon qarab o'tirsa, yo'ldoshi uxlab yetib, shundan bir tom g'alati bir ovozda "Yo'qol" debdi. Shundan bilan Almira kimga qotsiz, kim davatsiz desa, texmi uligroq qilib "Yo'qol" debdi. Keyindan bu yo'ldishini qishig'i berib, "Pay, kimni davatsiz, men davatamsiz" deb shu silkib uyg'otmoqchi bo'lsa, bu yo'ldishi texmi ulik ovozda "Yo'qol" deb vaqirab ketibdi. U ovoz qat'iyli yo'ldishining ovozi emaskanda, shundan bir g'alitdan tom bir ovozga. Shuning bilan Almira mehmonxonaga chiqib, telefon o'ynab o'tiribdi. Ozroq bir vaqt o'tgandan keyin yo'ldish uyg'onib qilib, "Hay Almira, siz u yerda nima qilyapsiz? Uxlamabsiz-ku" debdi. Degandan keyin siz boyadan "Yo'qol, yo'qol" deb vaqirab ketdingiz debdi. Bu yo'ldishi "Voy tong, men bek ig'ir uxlabdimi, tushmi ko'mabdimi? Men o'zimni unda deganni uxmayman" debdi. Shunda qilib Әтsi Almira uyga berib bir necha kun turib kelay deb opasining uyiga ketibdi. Shu kun kechdan yo'ldoshi uyda yolg'iz o'tirsa, eshik chekilibdi. Eshikning chekilishi shunchalik asta, xuddi birsi ichida 1, 2, 3 deb sanab turib chekayotgandek, endi ma chekilish orliqi uzun ham ovozim shunchalik ost ekanda, unda zansilib anglab baqsa, qarshi taraf eshikni 4 qitim chekibdi. Orliqda ozroq to'xtab qolgandan yana ashunda asta holatda 4 qitim chekibdi. Oxir bo'lmay biroz chaqchaq qotamdi nima deb berib eshikni ochsa, bu koridormi qop-qorong'u, chiroqlarni yo'rmaganka, shuning bilan hech kim yo'qkan-ku deb joyiga kelib o'tiribdi. Shu kuni kechda tushida endi o'zini qop-qorong'u bir yerda ko'ribdi-da, oldida shunchalikmi qiyri, yo'g'on bir daraxt bor ekan, daraxtning ustida chochlari uzun bir ayol putini sangiltib o'ltirganka. U ayolning uchisidan qip-qizil ko'ynak. Heliq ayolning chiroyi dal heliqi g'alati qizga.
Lekin chiroy turqi shunchalik g'alit ekan, masalan, peshonasi mushta ko'pishib, oldiga chiqib turgan, ko'zi kichik, lekin burni uzun, ilmak, ondan tili shunchalik bir uzun kanda, og'zidan chiqib yerga sangilab turdi ekan. Shu tili mushta yo'gishib kelib, xuddi yilondek mushta to'lg'inib kelib, bu yo'ldishining degan qollarini bo'g'ib, qat'iy nafas oldirmabdi. Kechichi deganning tinolmay, nafas ololmay, qiynalib, talab, bu tongni shunchalik bir tasti tong otqizyapti. Atdiganda uyg'onib, ajab bir qo'rqinchli tushlarni ko'rib ketibdim deb yuzini yuvayotgan. Shunda ayna qarsa, bo'yinda haqiqatan bir og'amchining izi bor ekanda, xuddi bir og'amchida bo'qqandek qizil ranglik izlar bor ekan. Sus. Bu bo'lgan ishlarni Almiraga telefon qilib deb beribdi. Mushta ishlar bo'lib ketdi qara deb. Shuning bilan Almiramo o'zining uyidan qaytib kelibdi. Oradan yana bir necha kun o'tgandan keyin yo'ldoshi bu dodi uydagilardan heliqi g'alit qizning tuyib ketganligi xabarini anglabdi. Oradan yana bir necha haftalar o'tib ketibdi. Bu jarayonda yo'ldashini har kuni qor bosadi ekan. Birdam heliqi qizning siyog'ida ko'rindi ekan. Birdam qo'rqinchli bir narsaning siyog'ida ko'rindi ekan. Seni o'ldirib yetaman, yo'q qilib yetaman. Deb bu yo'ldashini endi tushida shunchalik qo'g'laydi ekan, qo'rqitdi ekan. Amaliyotida bo'lsa, o'ngida bu yo'ldashi o'zining qo'li bilan o'zini shunchalik bir bo'g'ib ketdi ekanda. Almira bu ovozlardan uyg'onib qilib, yo'ldashini uyg'otib, bu qo'llarini ajratib ishda qilib ekan. Shundoq qilib, bularning to'yi bo'lmoqchi bo'pti. Yo'ldashi o'zi yolg'iz mashina haydab, G'uljurikka uyga berib, bir narsa ekkanmoqchi bo'lib yo'lga chiqibdi. Kechida mashina haydab ketib yetib, keynini ko'rish ayniga ko'z tushib qopti ekan. Keyni o'rindiqda chochlari uzun bir qiz bolaning shaklidagi, ya'ni odam shaklidagi bir sus bir soyini ko'rib qopti-da. Shu kuni hamda men kechichi mashina haydab charchab ketgach ko'rinib qoldi deb tasalli berib o'ziga qaytib kelibdi. Uyga kelib, uxlab yetib, yarim kechida hojatxonaga chiqqisi kelib uyg'onib ketibdi. Qopmaymi deb hamda shunchalik bir horg'in, qo'qqis kelmay o'ylanib yetivotsa, mehmonxonada ikki odamning pichir qilib paranglashgan ovozi anglab qopti. Biri ovozi intayin tom, bo'g'iq bir erkishning ovoziga uning nim deyotganligini zodi anglayolmabdi. Lekin pichir to'xtamay gapirdi. Yana biri bo'lsa, bir qiz bolaning ovoziga. U qiz bolaning nim deyotganligini tushungili bo'ldi ekan. Asta ovozda men uni bek yaxshi ko'ratdim. Hayot vaqtimda uni o'zimga qartamadim, ya'ni o'zimning qilamadim, lekin endi bo'lsa uni cho'qim ektima deyotgandek. Endi bu bola bu gaplarni anglab hojatxonaga chiqishga texmi petinolmabdi. Qanday qilsam bo'ladi deb qo'rqib o'ltirsa, mehmonxona uy bilan yotoq uyning orliqidagi eshik shu o'zligidan jaloqida ichilib ketibdi. U yerda bir deriza ochiq kelib, bir shamol urib ichib etgan ahvolmi yo'q-ka? Tip-tinish uyning ichida shu eshik o'zi ichilib ketibdi-da. Shuning bilan bu kechida hojatxonaga chiqmabdi, qo'rqib, hamda shunchalik bir qo'rqinchda tongni otqizyapti. Ertasi uyg'onganda bu ahvolni uydagilar bir deb boqaychu deb uydagilardan mushta ahvol bo'ldi, nimishdi, bu uy pokiz emasmi nima deb so'rsa, uydagilari voy yo'q, bu uy degan tip-tinish, pokiz, sayyoh vaqtlarda hamda bizga unda bir ovozlar anglab yo ko'rinib qilib boqmagan, bu nimishdi deyishibdi. Oradan bir necha kun o'tib ketibdi, bu yo'ldoshi bu G'uljurlik ishlarini tugitib qaytib kelibdi. Shuning bilan bir kuni kechqurunligi bular o'z turishlik joyidan 200 kilometr yiroqlikdagi bir yerga berib kelmoqchi bo'lib yo'lga chiqibdi. Bularmish ko'cha-chirg'i yo'q, qop-qorong'u bir yo'llarda ketayotganda, o'sha tuyuqsizlar oldida bir odam paydo bo'lib, mashinaning oldiga yugurib kelgandek ko'rinibdi. Endi u odam emas, endi odamning shaklidagi bir soydek ko'rinibdi. Buni Almirami yo'ldashimi harishga aylan ko'ribdi. Shuning bilan yo'ldashi jiddiy tormoz dastlab mashina to'xtatib, men bir odamni so'qib qo'ydimmi nima deb jiddiylashib, past kuchib, mashinaning oldi-keyni osti hammalar qarab chiqibdi. Bu yerda bir odam yo'q. Orliqda bir necha kun o'tib, Almiraning cho'ng opasi og'rib doktorxonaga kirib qopti. Shuning bilan bir kuni kechda ishdan tushib, doktorxonaga berib cho'ng opamni ko'rib kelay deb yo'ldashining mashinasini o'zi yolg'iz haydab ketib yetib, tuyuqsizlam ko'zi keynini ko'rish ayniga uchib qopti-da. Qarsa, bu mashinaning keyni o'rindiqida bir chochlar oppoq oqirib ketgan bir mo'may bu Almiraga tikilib qarab o'taqdek. Buni ko'rib qo'rqib ketgan Almira bu rulni kontrol qilib bo'lolmay, shu Lyuxadayning teshig'iga uribdi mashinani. Bu mezgillarda hamda Almira har kuni o'zi yolg'iz ishdan tushib, palampaydan ustiga chiqib ketgan vaqtda keyindan birsi agishib chiqayotgandek sezim bo'ldi ekan. Har kun ashta his qildi ekan. Shundan bo'lmay bir kuni keyiniga darhol o'rilib qarsa,
Keynidan hamda qizil uzun bir ko'ylak kiyib olgan bir qizalning o'zi bilan birga ergishib chiqayotganligini g'ilpollam ko'rib qopti hamda undoq bak iniq degdekmi ko'rinmabdi. Anandan uyga kirib bo'lib eshikni yopqilibsa, xuddi bu Almiraning keynidan birisi kaplam eshikni ittirib yopayotgandek jong deb bilib ketgan. Bir necha qitim ishda bo'pti. Bularning bu ishikining udulida, ya'ni bu uyning ichida qarshi tarafda hamda uduldan shamol urayotgandek unda bir deriza, unda bir narsalar yo'q-ku. Bu jarayonda yana yo'ldoshni qor bosadigan, tushigili qiz kirib mensini akitma deb, qo'rqitadigan ishlar davomlashavergandikin bo'lmay, bular bir doktorni tepib ko'rinibdi. Doktorning deyishicha, heliqi g'alati qiz bu yo'ldoshni shunchalik qattiq yaxshi ko'rdi ekanda, hayot vaqtida birga bo'lolmag'achqa, endi bo'lsimi uni billa olib ketma deb shunday tushlarga kirib qo'rqitib quvvatgan ekan. Buni o'ngshaydiganga bu doktorning qurbi yetmaydi ekan. Buning amal yo'q ekan. Shunday qilib bular bultur 8-oylarda to'y qilibdi. Bularning mush yotoq uyining yenidagi uyni, hamda mush kiyim almashtirish uyi qilib, yasab qo'ygan ekan. Bir kuni Almira o'z yolg'iz uy tozalayotgan ekan, heliqi kiyim almashtiradigan uyning eshigi ochiq ekan. Endi bu Almiraning to'y ko'ynikini bu ishkapga sasib patmaganlik uchun ishkapning sirtiga bir yerga bunday isib qo'ygan ekan. U kuni Almira endi eshik derazalarini ochmay, o'zi uya-buyalarni surtib o'tirganka, tuyuqsiz endi ko'zi kiyim almashtirish uyiga chiqib qopti. Qarasa bu uyga isib qo'ygan yilqi to'y ko'yniki xuddi bu ko'ynakning ichida birsi bordek, aynakning oldida u yoqqa, bu yoqqa piqirab pullanishayotgan ekan. Bu Almira rasmiy keyniga o'rilib, bu to'y ko'ynakka astoydillik bilan qarash bilan birga, yilqi to'y ko'ynakmi piqirashdan to'xtabdi. Yana bir kun kechda yuzini yuvitib, beshini shundal ko'tirishiga, aynakdan g'ilpolli ko'rib qopti. Bu Almiraning keynidan bir qor soya shunchalik tez suratda o'tib ketibdi. Bunda ishlar hamda bularning uyida shunchalik jiq yuz berdi ekan. Ayol ishkaylarning bu qo'rqinchli iskanjidan baldiroq qutulib ketishini chin dilimdan umid qilma. Hikoyam shada oyoqlashdi, yoqtirgan bo'lsanglar yurak berib taqtib qo'yishni unutib qolmanglar. Men Undarda savdo qilma 2017-yildan tortib ta hozirgacha izchil 9 yil mobaynida setib kelayotgan bir marka bor. Bu markaning 30-40 xilga yaqin mahsuloti bor. Ham mushu Xinjiangda ham ishqirning har qaysi joylarda necha mingga yaqin mahsulot setish do'konlari bor. Bu markaning mahsulotlari butunlay mushu Bulg'ariyaning At-Turgul Javhar meyi orqali ishlab chiqarildi. Teranglardagi har xil sababdan tushgan dog', masalan, tug'ut tig'i va yoki kunurdan tushgan dog' va yoki shu qo'riq tushib, sangilab bo'shab ketgan teri va yoki to'xtamay donxo'rak chiqadigan moyliq teri degandek har bir turdagi teriga qarta ayrim-ayrim ishlab chiqarilgan tavjon holatdagi mahsulotlar bor. O'zingizning terisidagi masalaga qarta ayrim-ayrim ishlatsanglar bo'ldi. Qiziqquchilar bosh betdagi undidar nomerimni qo'shib olib maslahat so'rasanglar bo'ladi. Chag'alliq qo'ydilar taqlay deb qoldi. Mendan maslahat so'rganlar tezdan zakaz beringlar, mollaringlarni sevitma. Qo'llig'ini